Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada sırağa жүрüz. Washington'da sözleyimiz bugünkü islagış kemen 22 yıl 9. ayının 5. günü vatandaş. Bugün sizlerge sözleydiğen leksiyadan burunqı vaziyet Angliya yoki Büyük Britaniyada saylan bulup öttü. Konservatiflar Partisi ning yeni rehberligi, yani avvalgi Tashqi ishlar ministri Liz Truss hanım bu qatam Angliyaga yenidan vazir bulup saylandı. Biz bunu bulup Uyg'ur xalqi nayt chunqur minnatdorlik bilan va hurmat bilan tabriklaymiz vatandaşlar. Çünkü hazır Angliya dünyada Amerika Qo'shma Shtatlardan keyingi ikkinchi bulup Uyghur meselesini, Uyg'urning kishilik huquq meselesini dünyada dağdığıla qo'llayotgan davlatlar. İkinci vaziyet, hürmetli vatandaşım, biz tünügüllatin sizlerge leksiya ve muhakemelerdi sözlep geldik. Endilikte Cumhuriyet Halk Cumhuriyeti'nin reisi ve partiya sekreteri Reis Xi Jinping Efendi 9. ayının 14. günü Qozog'istonni ziyaret qilgan bo'ldi. Bugün sizlerge sözleydiğen leksiyalarımız mana mushu mazmunda bo'ladi. Mavzumunda hürmetli vatandaş, 47 yaşlık o kişi g'alaba qildi. Yoki o hanım g'alaba qildi. Angliya qattiq qo'l diplomat ayol vazirni qarshi oldi. Mavzuli xabar 9. ayning 5. günü Fransiya Xalqaro radio stansiyasida e'lon qilindi. Ondan Van Vetor betida e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlandi. Angliya yangi vaziri Liz Truss derhal vazifega o'ltirdi. Fransiya agentligi bundoq hisobladi. Liz Truss tashqi siyosat jihatdan qattiq qo'l pozitsiyasi bilan o'ziga dushman tepib oldi. Liz Trussning so'zlariga asoslanganda Rossiya va Jungo bilan kurash qilishga tayyor bo'ldi. Fransiya agentligi bugun xabar qilib bundoq ko'rsatdi. Ukraina sobiq vazirining, kechiringlar, Ukraina Angliya sobiq vazirining diqqat qiladigan davlati edi. Biroq yangi vazir Liz Truss ogohlantirib bundoq ko'rsatdi. Men hassilab kuch chiqarib Ukrainani qo'llayman. Liz Truss 4. oyda bundoq ko'rsatgan edi. Biz qadamni tezlashtirib Rossiyani Ukrainadan qo'g'lab chiqarishimiz kerak. U yana bundoq ko'rsatdi. Rossiyaliklar, ya'ni 2014-yili besib olgan Krimiya orolidan chiqib ketishlari kerak. Liz Truss Londonda pul muomalalari ayında nutq so'zlaganda Liz Truss dunyo qarashining qattiq qo'l ishkanligini ko'rsatgan edi. Shu chog'da Liz Truss mundoq degan: "Mening siyosat tashabbusim bir erkin davlat o'zlikda ching turishi ham dunyoda yetakchilik rol o'ynashi lozim. Bu yerda tinchlik bilan demokratiya, iqtisod bilan bexatarlik doirasida kuchayishga to'g'ri keladi va mushu doirani kuchaytirishga to'g'ri keladi. Bu yerda tajovuzchilar cheklanadi. Yangi va eng yaxshi funksiyani tanlab oladi." Angliya vaziri Liz Truss mundoq dedi: "Rossiya bilan Jungo tajovuzchidir. 7. ayning oxirida Liz Truss Angliya, Fransiya bilan iqtisod va savdo munosabatlarini
kuchaytirishga va'da berib, ko'rsatmalik holda Jungoning kun sayin kengayayotgan ta'sirini ayblagan edi. Liz Truss Ulug' okeanda Avstraliya va Yaponiyaga tayinadiganligini bildirgan. Angliya vaziri Liz Truss Jungoning Xinjiang, yana mustamlik Uyg'uristonda, Hong Kongda kishilik huquq xotirasini tanqid qilgan edi. Tanqid qilgan va tanqid qilyotdi. Hamda Jungoning iqtisodda qo'dini siyosatini tanqid qildi. Liz Truss mundaq ko'rsatdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti 8 ayning oxirida Uyg'urlarning kishilik huquq ahvoli to'g'risida e'lon qilgan dokumentga asoslanganda Jungo namoz qilishni bilsa, xalqaro jamiyatda namoz qilishi kerak. Bu xalqaro jamiyatda namoz qilishi kerak. Liz Truss mundaq ko'rsatdi. Tayvan mundaq bir demokratik davlatning o'zini qo'g'dash iqtidorini kapolatga qilishimiz lozim. U yana mundaq ko'rsatdi. Jungoning harbiy manbiri Tayvan bo'g'izining vaziyatini jiddiylashtiribyapti.